Hürmetli vatandaşım, bugünkü leksiyamızda başlayımız. Leksiyada sizi qadiyoruz. Washington'dan sözdeyimiz. Biz bugün sözdeydiğimiz leksiyamızdan aldıda bir işki cümle söz kılışına layık taptık. Mesela alaylık, hazırki torbetleri ve hatta matbuatlarda Prezident Trump'ın Cungo siyasizade nemi boludu? Cungo kanda muamele kılı degen mesele münazara kılınıvatıdı. Hatta Cungoluklar dedi ki, o saylam davrındaki sözde vaz geçip, Cungo'nun eksport malları 45% baş koymaslığı mümkün. Hatta Prezident Trump Asya'dan Teç Okyan rayından çekinip çıkışını karar kılışı mümkün. Prezident Trump hava klimatı özgürüş gelişimimiz Paris gelişiminden çıkıp geçişi mümkün. Hatta Amerika Avazı'nın Xitay Til programması da Prezident Trump Cungo'nun kişilik hukuk meselelerine sal karşı mümkündür. Hazır bu münazirler kengayıp atıdı xilma-xil fikirler oturğa çıkıp. Yığıp gelgen vaxtıda gap Amerika Qo'shma Shtatlarida yangi saylangan hukumat, yangi saylangan Prezident Trump Cungo'ga, Asiyaga qanday siyosat belgilaydi degan mush temini davr qilib atıdı. Hatta Xitayning torbetlari shundaq deyishdiki, Prezident Trump, Prezident Obama belgilagan TPP savdo kelishimini bekor qiladigan bo'lsa, bu bir o'lcham, bu bir sinoq tashi. Shuningdek biz Prezident Trump'ning Cungo'ga qanday muomala qilishini ko'rib olaymiz deyishdi. Lekin Cungolik tahlilchilar shunday bir nuqtaga diqqat qilmaydiki, agar Prezident Trump TPP savdo kelishimini bekor qiladigan bo'lsa, Yaponiya bunun qanday qaraydi? Masalan, Yaponiya hozir Avam palatasi yoki Kengash palatasi bu kelishimni tasdiqlab bo'ldi. Aralıqda Avam palatası tasdiqlaydigan bo'lsalar, demek TPP kelishimi Yaponiyada tasdiqdan o'tdi, ma'qullikda o'tdi degan gap. Bu birla Amerika Qo'shma Shtatlarining kelishimi yoki siyosati emas. Bu 12 davlatning siyosati. Mana shunday masalalarni keskin talash tortish bo'lib o'tadi. Prezident Trump birinchi ayning 20-kuni kagichilik siyosiy jihatda zo'r masalalarda tashqi siyosat jihatda bir narsa demasligi mumkin. Çünkü vazife topshirib olgandan keyin ondan siyosatni belgilashi mumkin. Biz shuning munosabatli holda bugungi tuvandagidek mavzularda so'zlaymiz. Hurmatli Turani apandi, siz biz diqqat qilayotgan nuqtalarmi shu? Masalan, ayni chog'da Amerika Qo'shma Shtatlari, masalan, Prezident Reagan Rossiyaga shunday siyosat qo'llanib, Rossiya oxirgi hisobda parchalandi. Siz biz diqqat qilgan mesele şu ki, Turan Efendi, Amerika Qo'shma Shtatlari Cungo qanday siyosat qo'llanadi degan mesele. Bugün şu mavzular asli so'zlaymiz. Birinchi mavzu, Prezident Trump yana bir qatam Asiya Tinch Okyan rayoniga qaytib kelib, Cungoni qanday cheklashi mumkin? Mavzular xabar 11-ayning 16-kuni Vanmet orbitida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerikaga aniq bo'lgan dunyo torbitida davlat manfaati Amerikada nashr qilinadigan Amerikaga aniq bo'lgan dunyo torbitida davlat manfaati jurnali Mudofaa tadqiqot o'rnining mudiri Angliya Nottingham universitetining Jungo siyosat markazining tadqiqotchisi Harry Kazaynisning maqolasi e'lon qildi. Maqolada mundaq ko'rsatildi. Yaqinda vazifega o'ltirdigan Prezident Trump'ның hükümeti Amerika'nın tashqi siyosatida aktiv ve zor derecede tertip saladigan yaxshi fursatga to'g'ri keldi. Uning biri Amerika'nın Asiya qaytish strategiyasini aniq, o'lchamlik tertip solish ve aqlga muvofiq logikalik xulosa chiqarishdan iborat. Demek Prezident Trump mushundaq masalaga to'g'ri keldi, mushundaq logikalik xulosa chiqarish kerak deydi. Avval Prezident Trump Asiya birinci degan sözde cheng turish kerak. Nihoyatda qattiq so'z iboralarni ishlatib, Asiya Amerika tashqi siyosatining avval e'tibor beradigan nishoni deb jakarlash kerak. Asiya birinci tashqi siyosatda nihoyatda oddiy paket. Cungo'ning milliy daromadi hozir 11 trillion dollarlik dunyoda 11 trillion dollarlik nuqtadan o'tib, dunyoda ikkinchi darajalik iqtisod davlati hamda Amerikaning rayon xarakterli xo'jayinlik o'rniga xiris ko'rsatadigan armiyaga ega ekanligidan iborat oddiy paket ustida quriladi.
Bizning yuqorqidagi tahlilimiz va bizning yuqorqidagi talablarimiz deydi. Gazaynes mana mushundaq oddiy paket ustida qurilgan. Jungo Osiyo Tinch okean rayonida mavjud bo'lib turadi ekan, Prezident Trump hukumatı bor kuch bilan taqobil turishga to'g'ri keladi. Agar Prezident Trump Osiyo qaytish siyosati zo'r kuch bilan yo'l qo'ydigan bo'lsa, agar Amerika Jungoning bosh ko'tarishiga va kun sayin o'rlayotgan amaliy kuchiga taqobil turish uchun kechiringlar yuqori qabzasdi. Amerika Jungoning bosh ko'tarishiga va kun sayin o'rlayotgan amaliy kuchiga taqobil turish uchun harbiy ishlar strategiyasining chegirasini aniq ajratish kerak. Amerika harbiy ishlar strategiyasining chegirasi aniq ajratish kerak. Yaxshi xabar shu bo'ldiki, Prezident Trump Virginia shtatlik Amerika Avam palatasining a'zosi Randy Forbesni dengiz armiyasining yangi ministri qilib tayinladi. Randy Forbes Jungoga qattiq harbiy ishlar strategiyasini tadqiq qiladigan yaxshi tanlangan odamdir. O dengiz armiyasini kuchaytirishni tashabbus qiladi. Amerika armiyasining Jungoning har qanday xirslariga taqobil turishini tashabbus qiladi. Amerika armiyasining Osiyoda bir tahdid ekanligini Jungoning bilib olishini kapolatga ega qiladi. Agar Prezident Trump diqqatini xalqaro tashqi siyosat nishonlariga markazlashtirib, muvaffaqiyat qozonishni xohlaydigan bo'lsa, agar Prezident Trump Osiyo qaytish siyosatini zo'r kuch bilan yo'lga qo'ydigan bo'lsa, o'lcham qo'yib, nishon bekitib, Jungoning Osiyoni o'zgartish g'arazlarini cheklamoqchi bo'lsa, diqqat vatandoshim, o'lcham qo'yib, nishon bekitib, Jungoning Osiyoni o'zgartish g'arazlarini cheklamoqchi bo'lsa, Prezident Trump tashkillagan hukumat kabineti intayin zo'r muvaffaqiyatga erishdi. Gazaynes deydiki, yuqorqi shartlarni agardan 3 ni qo'yib, agar jumlasidan keyingi 3 vazifani 3 mazmunni oshkorlab, Prezident Trump mushlarni qiladigan bo'lsa, u vaqtda Prezident Trump tashkillagan hukumat intayin zo'r muvaffaqiyatlarga erishdi. Muvaffaqiyatlarga erishdi deb xulosa chiqib. Biz yuqorida hozir Osiyo siyosatiga Amerikaning Tinch okean siyosatiga munosabatlik bir parcha maqolani vatandoshlarga tanishtirib o'tdik.